Koronavirusning yangi shtammi Zikada tarqalmoqda. Xo'sh, u qanchalik xavfli? Uning O'zbekistonga kirib kelish ehtimoli bormi? Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Nurmat Otabekovning aytishicha, COVID-19 ning Zikada shtammi aniqlanganiga ancha bo'lgan. U bir xil tezlikda tarqalmasligi bilan xarakterlanadi. Shu bois bu mutatsiyaga 17 yilgacha uyquga ketishi mumkin bo'lgan va uzoq muddat borligini sezdirmaydigan hasharot sikada nomi berilgan. Ta'kidlanishicha, yangi shtamm boshqalariga nisbatan xavfliroq ekaniga doir yetarli dalillar mavjud emas. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti esa kasallikni tarqatish darajasini kuzatib borish kerakligini va jiddiy muammolar yuzaga kelishiga asos ko'rmayotganligini bildirgan. Dastlabki o'rganishlarga ko'ra, sikada shtammi omikronga xos o'xshash klinik belgilari bilan kechadi. U nafas yo'llari jarohatlanishi, ya'ni burun bitishi, yo'tal, tomoqda og'riq, qizarish, ba'zan hid va ta'm bilmaslik kabi alomatlar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Nurmat Otabekov sikada shtammi O'zbekistondagi epidemiologik barqarorlikka ta'sir o'tkazmasligini qo'shimcha qilgan. Uning ta'kidlashicha, aholida koronavirus shtammiga nisbatan oddiy respirator kasalliklarga bo'lgani kabi munosabat allaqachon shakllangan. Boisi, o'zbekistonliklarning qariyb 80% da jamoaviy immunitet vujudga kelgani qayd etilgan.